Soch qanaqa qilib olamiz, ukam? Aka, sochimni Ronaldonikiga o'xshab olib qo'ying. Yo, sochni ola olmayman man. Basharani nima qilamiz, basharani? Aka, sochni kepkani yechmasdan oling, xo'pmi? Qanaqa qo'shiq qo'yay, ukam? Biyagi, Guf, Tupak, qaysini eshitasan? Sarvar Komil iloji bormi? San ham ularni yaxshi ko'rasanmi? Katta kiraman desam, dadam qassob bo'lasan deyapti. Men qassob bo'lolmayman, to'g'risi, qondan qo'rqaman. Aka, man o'zi Toshkentda qimmat барбершоп larda oldirib yuraman-da, 100 dollargacha. Yo'q. Siz nechi pulga olasiz? Mana shu 60 ming. Uncha qimmat, sal arzonlashtiraylik. 25 mingga oling. Yuvishingiz ham shart emas, uyda yuvib kelganman. Aka, bir kunda qancha topasiz? Shunda bir oyda qancha topasiz? Bir yilda qancha topasiz? Bunga qarang, bu yog'ini 0 da olasizda. Bu yog'ini 0,3 santimetr qilib olasizda. Bu yog'i 0,5 bo'lishi kerak. Bo'ldi, Tushunyapsizmi? tushundim. Mana buni ushlab turing. Qayoqqa? Man uydan anaqa santimetr olib kelay, o'lchaymiz. Ya, xayriyat, uyg'ondingizmi? Qanaqa olamiz? Aka, realmi, barsami? Конечно, barsa. Nima?